Menga o'xshab qolib boshqa yoqdan olib chiqqan qiz uchun men osongina appetitniy, вкусный, adekvatniy, juzanchikingizni yonida uyaltirib qo'ymaydigan, tezgina pishadigan takkoyskiy pitsani retseptini bo'lishaman. Soat 12 bo'libdi. Let's get it. Xazinangizda bor narsadan qilduvdi. Xazinangizda hech narsa yo'q jigar. Bu degani qo'shimlarni xazinangizga bo'shatish payti keldi. Shun bilan ko'zimga birinchi tushgan kolbasa. Picaldesni kukuruz va svetofor rangli garchkilar olib, mana shunaqa zanglirov qilaman. Ana nimani chopsam ekan, sam ko'zim mozzarella. Mana shunaqa kameradaga tushib qoldi. Onasining sho'ri bor. To'g'risini aytaman, nachinkani tayyorlash xamiridan ancha qiyin ekan. Chunki men bilmagandim oddiygina golubtsini tozalash uchun 8 soat ketishini. Golubtsidan keyin kolbasa to'g'rash menga hech narsa bo'lmay qoldi. O'shanga shipillatib to'rab tashladim. Qo'lim bunaqa narsalarga kuchi yetmaydi. Niyozning qo'lchalar va ataylab qilmayman, rostdan ocha olmayman. Endi u yoqishim Googledan qidirib topgan olivkalarni kesib olamiz. Ideal pizza bu qachonki olivka maksimalli kam, sir maksimalli ko'p bo'lganda. Наконец-то готовkamizning eng finalli etapiga kelib oldik. Men sizlarga endi umringlardagi eng oson xamir qilishni o'rgataman. O'sha legendarniy xamirimizga kerak bo'ladi 350 mg sut, 2 tselloid tuxum, so'lna glas, faqat menga o'xshab ko'zinglarga emas, to'g'riga so'rasiz. Bu ingredientlarni aralashtirishga moralni tayyorgarlik ko'rayotganimda un solmagan esimga tushib qoldi. Tez aybimni to'g'rilab, xullas, bor masalani aralashtirishga tushdim. Bu odob bugur xamir aralashtirish golubcha tozalashdan ham qiyin ekan. Zalda dengruk bo'lganda ham bunchalik qiynalmasdim to'g'risi. Sistemga qoldi. Hammaga rahmat. Men svetim zaryadkasi o'chdi. Endi bu yoqqa qop-qora ominani ko'rasizlar. Qop-qora omina bilan endi riski bo'lmaga qo'yib olasizlar. Tayyor bo'lgan shu quyuqroq, lekin suyuqroq xamirimizni quyib, ustidan yerlarni tozalab chiqqan svetoforni golubchalarimizni saqlab olamiz. Algarskilarni ham adekvatni распределить qilib oldim. Homilador opam ko'rmasin bu videoni, bo'lmasa yugurib kelib oladi uyimizga. Protsessimizning kolbasa, Googledan chiqqan olivka. Menimcha sir hech qachon kamligi qilmasa kerak. Degan masalalar bilan tugatib, oldingi safar yaxshi tanishishga ulgurmagan bratimizni yana ishga solamiz. Bratni bag'irlarida pizzamizni pishib olgandan keyin Takkoyskiy pizzamiz готово. Buni boshda o'zim degustasiya qilaman. Soqqana chiqqan. Buni qaranglar, sirlarni o'qib pishyapti. Pizza tezlashisiga. Endi buni bizani ko'chada turgan mehmonimizga olib chiqib yedirib ko'ramiz. Shunaqa qilib bor ovqatlarimizni o'qitib olib, dieta qilmaschilik yemayman deganlarga qo'lnish qilib so'ramiz. Juzanchikimni qo'yinlariga qarashga ham ulguramiz. Если sal yig'laveradiganroq bo'lib turibdi, no'adni. Danna klubnishki вкусные. Orada jo'xori solmaganimiz esimga tushib, tab ustidan taxlab yesiladi. Paketikka takoyskiy qilib berib yubordim. Это o'rtalaringiz bilan sizga, men bu desert yeyman deganingizga shirinlik. Qo'lingiz bilan ushlamang, kirko. Zaytunni ta'miga olibman. Da, o'sha zaytun tashlaganingiz Googledan topib. To'g'ri. Точно, нравится? Dinamsan, mazali hozir o'chtirib olib bolaga beramiz.